$830 evaziga Toshkentdan Umra safariga borishlaring mumkin. Bu qanaqa bo'ladi degan obunachilarimiz uchun bugun Xudo xolasa Hikmat Travelga yetib kelganmiz. Bugun ofislarda mehmonmiz. $830 evaziga Umra safariga borishlaring mumkin. Qanaqa bo'lar ekan degan obunachilarimiz uchun agar sizlarda vizalaring bo'ladigan bo'lsa $830 bo'ladi. Yo'q, mana vizam yo'q, birinchi marta ketyapman deydigan bo'lsalaring $930 evaziga borishlaring mumkin. Xudo xolasa atrofga qaraganda narxlarimiz arzon. Videomizni oxirigacha ko'rib tursalar, shart-sharoitlari to'liq masalalari qanaqa bo'ladi, qachon, qayerdan reyslar bor degan obunachilarimiz Xudo xolasa bilib olishlari mumkin. Faqat Toshkentdanmi deydiganlarga yo'q, biz Toshkentdan emas, Farg'onadan ham Xudo xolasa reyslarimiz bor. Videomizni boshidan layklarni bosib qo'ygan bo'lsalar, Xudo xolasa endi Abdug'offor akadan to'liq ma'lumotlarni olamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Aka, rostdan ham $830 dan borishsa bo'ladimi? Vizalari bo'lsa $830 dan borishsa bo'ladi. Agar vizalari yo'q bo'lsa $930 dan qilib beramiz. Endi shart-sharoitlarimizni aytib chiqaylik, keyin chistolarni aytib beramiz. Bo'ladi aka. Xo'p, Madina Munavvarada gastitsalarimiz uzoqligi 200-300 metr, Makka mukarramada 1 kilometrdan 2 kilometrgacha gastitsalarimiz uzoqligi. Lekin avtobus xizmatlari qo'yilgan. Undan tashqari Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makka mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Xo'p, undan tashqari Madina Munavvara ziyoratlari, Makka mukarrama ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati bu turimizni o'z ichiga oladi. Gap yo'q, zo'r. Xo'p, 50 bosh xizmat qanaqa bo'ladi deydiganlar uchun 50 boshlarimiz iloji boricha aeroportdan billa borib, billa kelishadi. Undan tashqari firma tomonidan kamzil, so'mka, bejik beriladi. Keyin vizalarni ham qo'llariga iloji boricha chiqarib beramiz. Qaytilayotganda 5 litr zamzam suv bonus sifatida qo'shib beriladi. Har bitta odamga 5 litr zamzam suv. Endi to'lovlar masalalari qanaqa bo'ladi deydiganlar uchun to'lovlarimiz xohlasalar ofisimizga kelib to'lov qilinglar, rasmiy ofisimizga, rasmiy kassalarimizga kelib to'lov qilsalaring bo'ladi. Bular ofislaring qaysi viloyatlarda bor deydiganlar uchun Andijonda bor, Toshkentda bor, Farg'onada bor. Yo'q, bizga uzoqlik qiladi deydiganlar uchun shu nomer, o'zimning nomerim, ismim Abdug'offor. Bemalol aloqaga chiqinglar. Telegram, WhatsApplar ishlayapti. Shu nomerdan o'zim javob beraman. Bemalol Xudo xolasa aloqaga chiqsalaring, onlayn joylarni qanaqa qilib bron qilishni ham o'zim tushuntirib beraman. Xudo xolasa hamma savollaringga javob beriladi. Telefon Xudo xolasa iloji bor. Telegram, WhatsApp, oddiy telefon orqali ham Xudo xolasa telefon qilishlari mumkin. Qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, uyalmasdan bemalol telefon qilsalaring, Xudo xolasa chiroyli qilib javob olasizlar. Keyin agar sizlarga yoqadigan bo'lsa, biz aytgan sharoitlarimiz, narxlarimiz yoqadigan bo'lsa, bron qilishlaring mumkin Xudo xolasa. Nimamiz qoldi aka, aytmaganimiz? Xo'p, chislolar qoldi. Qaysi chislolarga borish? Xo'p, Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha primoy reyslarimiz kunlari 26-iyul kuni bor, 27-iyul, 28-iyul, 29-iyul va 30-31-iyul kunlari reyslarimiz bor. Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha primoy reyslarimiz. Xo'p, Farg'onadan qaysi kunlarga bor deydiganlar uchun Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha primoy reyslarimiz kunlari 27-iyul kuni bor va 31-iyul kunlari bor. Bemalol aloqaga chiqinglar. Yo'q, biz avgust oyiga bormoqchimiz yoki sentyabr oyiga bormoqchimiz deydiganlar uchun u kunlarga ham reyslarimiz qo'yilishi Xudo xolasa boshlangan. Bemalol aloqaga chiqinglar. Chislovlarni aytsalaring, bir kun aqabaqa bo'lib qolishi mumkin. O'sha chislovlarga qilib beramiz iloji boricha Xudo xolasa. Bemalol telefon qilib yoki WhatsApp, Telegramlardan aloqaga chiqib joylarni bron qilsalaring bo'laveradi.